rahmatli mening dadam Ahmad Qilichev Angor tumanida nachalnik militsiya bo'lgan. O'sha davrda men tug'ilganman. 82-yil xizmatni tamomlab 2016-yil aprel oyiga davr shu yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasiga kelib, shu serjant lavozimidagi 2016-yilga davr mayor unvonimdan pensiyaga chiqdim. 90-yil yillarda eski binoda yashaganmiz. Mana sentrda festivalning plyajda obligaydi joylashgan edi. Mana undan 97-yil yilda viloyat rahbariyati tomonidan kelishilgan holda mana o'zimizda Termiz tumanidan joy ajraldi. O'sha joyda masalan Doniyor aka norqo bilib, eski xodimlarning bosh qosh bo'lgan Amon aka Qayumov rahmatli. Otabek aka Haydmurodov o'sha payt bosh qosh bo'lganlar. O'sha joyda mana joy ajratgandan keyin oppoq sho'r edi. U yerdagi sho'rlarni ko'rgan odam bu yerda bunaqa joy bo'ladi, bunaqa bino bo'ladi degan hech kimda tasavvur yo'q narsa edi. O'sha yerda biz 97 yerni qozifundan boshlagan bo'lsak, mana shu ko'cha mana 20 yildan keyin mevasini ko'ryapmizki, u yerdagi bunaqa joy hozir ba'zi viloyatlarda bunaqa joy o'zi yo'qda. Mana hozir Xudoga shukr ko'ryapmizki, bunaqa binolarda hozir xizmat qilish juda ham ajoyib. Bunaqa xonalarda o'tirish, bunaqa kompyuter tizimida o'tirish, bunaqa hozir viloyatlarda boshqarmalar ulanish, bir-birimizga aloqalar juda ham rivojlanib ketdi. Ishlagan davrimizda naslavnik qilib meni Rashidov Sharof Rashidovichni berishdi. Ustoz sifatida Termizdan Qashqadaryo chegarasiga davr inspektor divizionda inspektor lavozimida ishlaganman. 1988-yildan 1990-yilga davr Krasnodar maxsus GAI maktabiga hujjat topshirdim va a'lochi serjant militsiyasi unvoni berishgan. O'qishni bitirib kelib, qidiruv inspektori lavozimida ishladim. Oliy tabaqadagi mehmonlarni kuzatib yurishim bizlarga belgilangandi. Birinchi prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich Karimovni kuzatuvda yurardik. Haligadar ustozlarimni bir kun bo'lsa ham o'tgan qaytganda bir ko'rib bir duosini olaman. Ustozlar shunday edi. Maqsad birovni jazolash emas, birovni tarbiyalash. Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi bilan rayon GAISi bilan qo'shib 35-40 ham bormasdi. Uch oyoqli Ural mototsikllar kelardi. 11 dan keyin ovqat topish qiyin bo'lardi. Tugab ketardi Termiz shahrida. Ertalabdan mana bunda chiqqanimizdan shu erta bilan uydan zavtir qilganimizdan kechqurun uyga borib qilardik. O'sha payt biz ishlagan davrimizda unda kredit ber, moshin ber, uy joy ber yoki transportda borki narsa juda muammo edi. Mana hozir Xudoga shukr, hozirgi kechagi kunimizda xodimlarimizga uy berilyapti, kredit berilyapti, transport vositasidan muammosiz. Ishlash kerak, faqat ishlash kerak, ishlash kerak, ishlash kerak. Sarosiyadagi urush boru salgina qiyinchilik bo'ldi. Endi o'shanda bolalar ham bizlar ham sal charchadik. Borib, endi o'zingiz bilasiz, tog'li hududimda urush bor, urushda bor. Bir chetdagi mana jangarilar O'zbekistonimizga o'tamiz deganda shunda sal qiyin bo'ldi. Yuzlab jinoyatlashganmiz. Endi qancha mana masalan Sho'rch tumanida bir yil avtobus urib ketdi-yu. Bir fuqaroni faqat insonni o'zi yo'q, insonni faqat popola bo'lsa suyagi e'tiborda, hech narsasi yo'q. Nima izlash kerak? Uxlaganimizda 3 kunlab. Dino tumaniga bordik, kechqurun soat tungi vaqt 12 da bo'lgan bo'lsa, undan keyin o'tgan transportlar hammasi tekshirilgan birma-bir. Shu transportlarni bor tekshirganimizda avtobusi bayaqi taglarida turgan holatlarni ko'rib, yurak zo'rg'iga tortadi. U yerdagi fuqaroni bayaqi boshdan qolgan qoldiqlar, sochlar, miyalar degandek tavba qildim. Juda ham ko'p narsalar bor. Shunday ko'ryapmiz, ertasi ekspert tayinlayapmiz, mana o'sha jinoyatlar ochilib ketyapti. Lekin haydovchi hech qachon bo'yniga olmaydi. O'sha asoslab qo'ygandan keyin aytayapti, uzr kechiringlar, men kuchli deb o'ylabman. Unaqa juda ham ko'p bo'lganda. Termiz tumanida kaftarxonaga kirib kelaverishda bitta Damas'ta inspektor DPS to'xtatdi. Botir degan yigit, keyin men uni qaradim, chatta g'alati gapiryapti.
cho'ntagidan gireyim moda tovib oldik. Yana bormi desak ushlab bormi desak ham mashinada 10 kilo bor dedi. O'shanda haqiqatan 20 ming so'm bizga o'shanda katta pul edi. 20 ming so'mdan rag'batlantirish oldim. Endi xalqimiz har xil tushunadi-da. Birovda qoidani buzgandan keyin hujjatini olsa yo'l patrul xizmati aybdor bo'ladi. U yomon bo'ldi deb olmaydi birinchidan. U to'g'ri qabul qilish kerak. To'g'ri ayib buzish qo'qisdan bo'lishi mumkin, lekin jarima to'lash ham qiyin. Avvalo qoida buzma birinchidan. 1983 yil Jarqo'ng perekrastkasi, hozir yoshim 21 yoshdaman. O'sha yerda mana postda turardim. Mana ustozlarimiz Namozov Minor aka Rashidov Sharov. Bular o'zimizda mana nishtatni gaylarimiz bo'lardi, mana bizga yordam beruvchi. 20 yil ishlab, 30 yil bizga o'xshab, mana 32 yarim ishlagan bo'lsak, Xudoga minqalashku deymiz. Pensiyaga chiqib, nafaqa gashini so'rayapmiz. Ba'zi davraga o'tirganda ba'zi fuqarolar keladi. Aka, sizga rahmat shukun deydi. Shunchalik o'tirgan ekanman, shunchalik kay bilan deydi. Ertasi kun bizga rahmat aytgan kunlar ham bo'lgan. Ha desa, men qayerdan keldim, qayerga ketdim bilmayman, lekin deydi, men siz bilaman deb shu balansaga borganini eslab qoladi bir xillarda. Moshinda ketganini biladi, lekin qaytishni bilmaydi. Ishlash davrimda bir 10-15 ga yaqin shogirdlarim bor. Ro'yxatga olish va imtihon qabul qilish bo'limasida ishlayapti. Inspektor lavozimida, rahbar lavozimida ishlayotgan shogirdlarim bor. Bizda davrimiz bilan hozirgi davr taqqoslantirsa, ularga faqat ruhlanib, kayfiyatni ko'tarib, sog'-salomat ishlash kerak. Sababi kiyim kechak, moddiy texnika ta'minoti, ularda transport vositasi, hamma narsasi davlatimiz tomonidan a'lo darajada tashkillashtirib berilgan. Telefonlar ko'payib qoldi, internet degan narsa chiqib qoldi mana hozir. Hozir gapirgan gamiz 5 minutdan keyin, 2 minutdan keyin res jahonga tarqib ketyapti. Endi blogerlarimiz ko'payib ketdi. Endi o'tirib, gapirish, o'tirib, so'zlab, biroz yomonlash juda oson narsa, lekin o'sha bloger ham agar yo'l patrul xizmatining xodimini bir kunlik faoliyatini agar tekshirib, bir kun xodim bilan birga bo'lsa, ikkinchi kunlarga o'ylaymanki, bunaqa fikrlar bildirmasa kerak. Hozirgi yoshlarga aytmoqchimanki, shogirdlar, farzandlarimiz juda bosiq bo'lganlar. Bo'ydi kameralaring bo'lsalarda aniqlayotgan. Bu bo'ynak fuqaro baland kelsa, sizlar past bo'linglar. Bosig'imni o'tib ketish kerak. Shundagina aytgan niyatiga yetadi. Mana shu inspektor gayiga qarab, o'z ichki ishlarida bahosini beradi. Inspektorlar o'zini ustiga ko'proq ishlash kerak, o'qish kerak. Haydovchidan 2 barobar bo'lmasa ham 1 barobar baland turish kerak. Viloyatimiz tinch bo'lsa, ko'chada avariya bo'lmasa, ko'chada birov urib ketdi, birov qochib ketdi demasa, eng yo'l harakati xodimi baxtli kuni shu. Chunki bir xudo ko'rsatmasin, birovni urib ketsa, kechagi kuni 3 kunlab uxlamaydi. Oxirgi 5 yil mobaynida yo'l patrul xizmat sohasida ham misli ko'rilmagan yangiliklar, o'zgarishlar sodir etilmoqda. Surxondaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizlik boshqarmasi tizimida ham bir qator yangiliklar, o'zgarishlar, yutuqlarga erishganmiz. Shu bilan birgalikda shaxsiy tarkibimizda sharoitlar yaratib berish maqsadida ularga ham Sherobod tumanimizda ro'yxatga olish va imtihon qabul qilish bo'linmasi yangi ma'muriy binosi ta'mirdan chiqartirildi. Termiz tumanimizda mavjud yo'l harakat xavfsizlik guruhi yangi ma'muriy binoga ko'chib o'tganligi va hozirgi mana kuni kecha ochilishini o'tkazgan Surxondaryo viloyat ro'yxatga olish va imtihon qabul qilish bo'linmasi kabi binolarimizni ochilishida hozir ham fuqarolarimizga, qolaversa ichki ishlar xodimlariga yaratilgan shart-sharoitlarni ko'rib turibmiz. Jumladan mobil postlar, qolaversa yo'l patrul xizmati avtomobillari, planshetlar, xizmat uylari. Quvonarlisi shuki, bir nechta yo'l patrul xizmati xodimlari hozirgi kunda davlat mukofotiga sazovor bo'lganligi bu bizni iftixorimiz desak mubolag'a bo'lmaydi. Dadam ugolomro sohasida ishlagan bilan men gay sohasida ishlaganimdan faxrlanaman. Kam bo'lganim yo'q. Xudoga shukr, katta farzand ichki ishlarda ishlayapti. Kichkinasi oliy ma'lumotli, texnika universitetini tugatgan. Niyat nasib bo'lsa,
Uyam orzusu şu otakasbın izdan borish. Orzu xalq xizmatda bo'lish. Davlatimiz rahbari tarafdan bizlarga qaratilayotgan e'tibor shu e'tiborni barcha ichki ishlar xodimlari to'g'ri qabul qilgan holda xalqimizga tunugun xizmatda bo'lishni o'zimizga oliy burch deb olganmiz. Ularga yaratilayotgan bunaqa keng sharoitlardan kelib chiqib, ular ham vatanimizga o'zini hissasini qo'shgan holda dars jarayonlarini, ularni bilim saviyasini oshirish, jangovar shayligini oshirish maqsadida bir qator tadbirlarni amalga oshirmoqdamiz. Kiyim turishlari, ko'rinishlari juda yaxshi, chiroyli turadi. Havasim keladi, qanday biz yana bir 20-30 yosh bo'lsak-da yana shularga o'xshab ishlasak degan fikr ko'nglimizdan o'tadi. Men hech qachon bu kasb tanlaganimdan afsuslanmayman. Endi qani shu kechagi biz hozir ishga chaqirsa biz ishlasak, o'sha kun qaytib kelsa O'zbekiston Respublikasi mustaqilligini 30 yilligi hamda ichki ishlar organlarini bayram bilan xodimlarni chin yurakdan tabriklayman. Ishlaringizga omad, oilaviy totuvlik. Keyingi 5 yil ichida davlatimiz rahbari Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tomonidan ichki ishlar organlari xodimlariga qaratilayotgan e'tibori bizni yanada quvontirib, hozirgi yaratilayotgan shart-sharoitlardan ruhlangan holda yanada xalqimiz uchun sidqidildan fidoiy xizmat qilish uchun charchamaymiz. Men shaxsan ichki ishlar organlari xodimi bo'lganimdan faxrlanaman. 25 oktyabr ichki ishlar organlari xodimlari kuni munosabati bilan shu jamoamizda xizmat qilayotgan, qolaversa barcha O'zbekiston Respublikasi ichki ishlar organlari xodimlarini, ularni oila a'zolarini, qolaversa shu tizimdan xizmat vaqtida vafot etgan xodimlar, ularni oila a'zolarini, faxriylarimizni va Ichki ishlar vazirligi akademiyasida xizmat olib borayotgan kursantlarimizni ushbu bayram bilan chin yurakdan muborakbod etaman. Ularni kelgusidagi ishlariga ulkan zafarlar tilayman.